Assalomu alaykum xalqlar kanalining kuzatuvchilari, hammalaringizga xayrli kun, hammalaringizni ishlaringizga Allohim baraka bersin. Va Sodiq akaga keldi, ishlarimizni davom ettiryapmiz. Shu hozir 6-7 qator bo'lib qoldi. Nasib 11 qatorda to'xtatamiz biz ko'ramiz. Yana 5 qator terishimiz, 4 qator terishimiz kerak. Ishlarimiz yaxshi ketyapti. Kecha kela olmaganimiz sababi salgina vaqtimiz bo'lmay qoldi. Ham bu yerda Sodiq akaning o'zini ham ishi bor ekan, uyda hech kim bo'lmay qoldi. Shu sabab kelib bu yerda ishlay olmadik kecha. Endi nasib bugun tugatib tashlashga harakat qilamiz. U tarafga o'tamiz. U tarafga o'ziq ishlarimiz tugab qoldi. Sberbank kartaga 5600 rubl tushgan. O'zimizning O'zbek kartaga, yangamizning kartalariga 92 ming so'm tushgan ekan, 90 ming so'm g'ishdan qolgan pul bor edi, uni aytib berdik. Bu kartadagi pulim tugadi. Assalomu alaykum. Bizga saxovat qilib kelayotgan yaxshi insonlar, mana sizlarning ehsoningiz sabab hovlimiz o'ralishni boshlab, ancha ishlari davom etyapti. Bundan keyin ham bizga qurbingiz yetsa, qo'lingizdan kelsa, ozgina bo'lsa ham yordam qilsangiz, sizlarning sharofatingiz bilan hovlimiz o'ralib qolar edi. Mana shu ishlar boshlangandan beri ancha qo'rquvlarim bosilib, ko'nglim taskin topdi. Ilohim qilgan ishlaringizdan Alloh o'zi rozi bo'lib, siz bizni xursand qilgan bo'lsangiz, ilohim Allohim sizni xursand qilsin. Qilayotgan ishlaringizni rivojini bersin. Doim oilangiz to'la to'kis bo'lsin. Hech qachon hech narsaga zoriqish, muhtojlik nimaligini bilmasdan dunyoda huzur halovatda yashashingizni istayman. Shu farzandlarimga ulashayotgan ehsoningiz ilohim Alloh dargohida qabul bo'lib, Allohim ikki dunyo saodatini berib, Alloh sizlardan bir umr rozi bo'lsin. Farzandlaringizni tanijoni sog' bo'lsin. Farzandlaringiz kelajakda katta o'qishlarga kirib, yaxshi martabalarni egallab, siz orzu qilganingizdan-da ziyoda bo'lib, doim ularni rohatda ko'rib yurishlaringizni Allohdan so'rab qolaman. Qilayotgan ehsoningiz uchun sizlardan kecha kunduz duodaman. Ilohim umringiz uzoq bo'lib, tanijoningiz sog' bo'lib, hech qachon yomonlik ko'rmang. Yana bir bor rahmat aytaman. Qilgan ehsoningiz Alloh dargohida qabul bo'lsin va Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Bizga birni bergan bo'lsangiz, Allohim sizga mingni bersin. Ko'z bolasin dada deb yig'lar, qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar. Uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar. Uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Azizlar, Sberbank kartamizga 5640 rublmish atrofi bo'lib qolgan. O'sha pulimiz ham tugadi. Endi mana shu yerda nasib bo'lsa bugun tugatib taylaymiz. Shu bilan pulimiz tugaydi. U tomonga qiyinroq bo'lib turibdi, lekin bu yerda ham shu yarimlarga yetib qoladi-da. Bu tarafda ham yarimlariga yetib qoladi qishimiz. Qo'llaringizdan kelsa ehson qilinglar. 10 rubl, 20 rubl, 50-100 rubl. Kim qancha qurbi yetsa, shuncha ehson qilinglar. Mana bu yerga kalitga qo'yishimiz kerak. Kimda uyda bo'lsa, bemalol xabar berishingiz mumkin. Yoki pulga, yoki shunday ehson qilmoqchi bo'lsanglar ham bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Pastda nomer qoldiramiz, pastda O'zbek kartani qoldiramiz, Sberbank kartani qoldiramiz. Bemalol chiqishingiz mumkin. Hammalaringizga rahmat aytamiz. Shuncha ehson qildinglar, shuncha qo'llab-quvvatladinglar. Boshlashga boshlab oldik. Endi yana bir poddeska qilib shu qo'llab-quvvatlab tursanglar, nasib bo'lsa bu yerda ham tugatib, chiroyli qilib topshirib ketamiz egasiga. Hammalaringizga kattakon rahmat. Ehson qilganlaringizga like, iloji boricha like bosib, bonglataylar, shu butun O'zbekiston bir his qilsin. Yaxshilik, hammadan yaxshilik qoladi-da. Shu bitta like bossangiz ham yaxshilik qilganini o'tasiz. Chunki videomiz keng tarqaladi, ehson qilmoqchi bo'lgan odamlarga boradi. Hammani yaxshilik tomonga chorlab qolamiz.